Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Internetda bir-birini haqorat qilgan Ahad Qayum va Aziz Rametov ichki ishlar organidagi profilaktik suhbatdan so'ng barchadan uzr so'radi. Ichki ishlar organlari xodimlari so'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-birini haqorat qilib kelayotgan ikki o'zbek shou biznesi vakillari Ahad Qayum va Aziz Rametov bilan profilaktik suhbat o'tkazdi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Aziz Rametov va Ahad Qayum o'rtasidagi tortishuvlar videosi keng tarqalmoqda. Unda shou biznesning ikki vakili bir-birini qandaydir sabablar bilan haqorat, shuningdek bir-birini oyoq-qo'lini sindirib, nogironlik aravachasiga mixlab qo'yish bilan tahdid qilganini ko'rish mumkin. Aziz Rametov Ahad Qayumga chiqqan joyinga primoy tiqib yuboraman desa, Ahad Qayum esa Aziz Rametovga oyoq-qo'lingni sindirib, nogironlik aravachasiga o'tkazib qo'yardim, lekin itim bilan do'stliging hurmati bor, senga tegmayman deydi. Nima bo'lgan bularga o'zi? Nega ummani oldiga chiqib janjallashdi bu madaniyat vakillari? Ichki ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, ularning bu kabi harakatlari fuqarolarning e'tiroziga sabab bo'lgan. Shu sababli ikkala aktyor bilan ham profilaktik suhbat o'tkazilgan. Meni ismimni olib bir joyda gapirgani uchun men ham ularga nisbatan ehtirosga berilib, gapirgan gaplarimdan juda ham qattiq afsusdaman. Aziz Rametovga qilgan murojaatim yoki ba'zi bir noto'g'ri harakatlarim uchun ming bor uzr so'rayman, deydi Ahad Qayum. O'z navbatida Aziz Rametov ham o'zining bu xatti-harakatlari uchun uzr so'ragan. Qizishib gapirgan gaplarim uchun uzr so'rayman. Kuzatuvchi sifatida dil ranjigan yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimizdan uzr so'rayman, deydi aktyor. Profilaktik suhbat jarayonida ushbu shaxslar kelgusida yana fuqarolarning shani va qadr-qimmatini beg'adoblik bilan kamsitish va internet tarmoqlari orqali tahqirlash, jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzish kabi harakatlarni sodir etsa, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida rasman ogohlantirilgan. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Xabarchi TV kanali.